Shu ko'rib turgan 150 kvadrat kottejlar sotiladi. Pulini necha so'mda bo'laysizlar? Pulini videoni oxirida aytamiz. Hammaga assalomu alaykum. Shu ko'rib turgan 150 kvadratdan 2 dona kottejimiz sotiladi. Evrodom asoschisi Bahodir. Juma yaxshimisan? Rahmat. Yaxshi kelding. Joylarimiz 150 kvadratdan, 3 etajli. Ikkisi ham sotuvga tayyor. Birisini yevro remont etib tashladik. Ikkinchisini xohlasalar korobka variantda, xohlasalar uni ham remont etib beramiz. Ya, bu joyimiz yashashga tayyor oldu. Yashashga tayyor. Mebellar ham, hamma narsalar qo'yilib, 100% tayyor yashashga. Esa ichani bir obzor Ichani bir ko'rsatib. Joyimizga kirgandan shunday barbekyu zonasi. Endi gaz plitalari, посудомойка lari qo'yilgan, hammasi tayyor. Bu yerda ustal kursi qo'yib, chiroyli qilib o'tirsa bo'ladi ya. Asosiy kuxnyamizni yonida ko'chadan ham kirib chiqsa bo'ladi, uydan ham kirib chiqsa bo'ladi. Joyimizga kiraverish eshigimiz bu yoqda. Asosiy. Ha, asosiy eshigimiz.